Kuyosh panelini qanday parametrlarga qarab tanlash kerak yoki bo'lmasa quyosh panelining asosiy parametrlari fizik parametrlari nimadan iborat demak buning uchun albatta quyosh paneli bu кak e, e, elektrofizik xususiyatlarga ega bo'lgan yarim o'tkazgich qurilma sifatida qaraydigan bo'lsak demak unda yorug'lik tushishi ya'ni tashqi ta'sir natijasida u o'zidan tok va kuchlar ishlab chiqaradi va bunda biz albatta uning volt amper xarakteristikasini o'rganishimiz kerak bo'ladi volt amper tasnifi organ, o'rganish asosida biz quyidagicha grafik olamiz quyidagicha grafik olamiz endi bu yerda quyosh elementlarining volt amper xarakteristikasini o'rganish uchun standart ishlab chiqilgan demak standart test sharoiti bu yigirma besh gradus selsiy temperatura demak o'lchanayotgan xona yigirma besh gradus selsiy temperaturada turishi kerak va quyosh elementiga tushayotgan yorug'lik quyosh imitatoridan chiqayotgan quvvat ming vatt metr kvadrat bo'lishi kerak ya'ni bir metr kvadratga ming vatt quvvat yorug'lik tushishi kerak va atmosfera massasi bir yarimga teng bo'lishi kerak va mana shunda biz quyosh elementining asosiy parametrlarini o'lchash va uning foydali ish koeffitsientini o'lchash imkoniyatiga ega bo'lamiz bu yerda demak ko'ramiz demak gorizontal gorizontal x o'qida kuchlanish turadigan bo'lsa vertikal y o'qida tok kuchi turibdi lekin bu yerda ko'radigan bo'lsak ikkita nuqta berilgan VMP va os va EMP va i va mana quvvat berilgan quvvat shkalasi berilgan demak bu yerda kuchlanish ortishi va tokning ortishi va u bo'yicha qonuniyatning o'zgarishi demak ketgan bu yerda VOS nima bu sal yurish kuchlanishi tok kuchi nolga teng bo'lgan holatdagi quyash limitda hosil bo'ladigan eng katta kuchlanish qisqa tutashish toki i sq bu nima kuchlanish nolga teng bo'lgan holatdagi tok miqdori mana bu yerda ular haqida e, tushuntirib o'tamiz demak asosiy parametrlar bular nima bu demak bu yerda de qisqa tutashish toki sal yurish kuchlanishi maksimal tok maksimal kuchlanish forma koeffitsiyenti yoki voltan to'ldirish koeffitsiyenti maksimal kuchlar chiqish kuchlari quvvati quyosh elementining samaradorligi agar quyosh paneli bo'ladigan bo'lsa demak quyosh panelining o'lchamlari uning eni bo'yi qalinligi va ishchi harorati ya'ni quyosh paneli qaysi oraliqdan qaysi oraliqqacha ishlab beradi va maksimal tizim maksimal tizim kuchlanishi ya'ni siz quyosh panelini o'rnatadigan bo'lsangiz bir bitta o'rnatish mumkin ikkita o'rnatish mumkin nechtagacha quyosh panellarini o'rnatish mumkin degan savolga bu javob beradi maksimal kuchlanishgacha endi bu yerda forma faktor bu nima ana shu xarakteristikani qanchalik real ekanligini ya'ni quyosh elementi qancha real parametr bizga berishini ko'rsatib beradi mana ko'rishimiz mumkin umumiy holatda qizil yo'lakni ko'radigan bo'lsak qizil chiziq egri chiziq bu volta xarakteristkasi lekin bizga maksimal quvvat mana bu nuqtada berilyapti maksimal quvvat ya'ni tok va kuchlanishning ko'paytmasi bizga quvvatni beradi deb hisoblasak deak quyosh elementi beradigan eng maksimal quvvat mana pm endi o'shanga mos keladigan kuchlanish bu maksimal kuchlanish o'shanga mos keladigan tok bu maksimal tok bir vaqtning o'zida mana shu ikkalasi mavjud bo'ladi kuchlanish va sal turish kuchlanishi va qisqa tutashish toki bir vaqtning o'zida mavjud bo'lmaydi lekin biz to'g'ridan to'g'ri o'lchagan paytimizda testar yordamida quyosh panellarini biz yoki o'lchashimiz mumkin bo'ladi sal turish kuchlanishini va qisqa tutashish tokini va shu orqali biz quvvatni hisoblaymiz quvvatni hisoblash uchun bizga albatta forma faktor kerak bo'ladi va samaradorlik keladigan bo'lsak samaradorlik deganimiz samara bu nima samaradorlik demak bu qilinayotgan ishning foydaliligi ya'ni quyosh elementi yuzasiga ming vatt masalan bir metr kvadrat joyga ming vatt quyosh panel quyosh energiyasi tushayotgan bo'lsa agar quyosh elementi ikki yuz vat quvvat beradigan bo'lsa bizda bizga demak ikki yuzni mingga bo'lamiz bunda quyosh elementining foydalanish koeffitsiyenti nol ikki ya'ni yigirma foizga teng bo'ladi demak bir metr kvadratdan biz foydalanish koeffisiyenti yigirma foiz bo'lgan quyosh panelidan ikki yuz vatt energiya olishimiz mumkin bu standart holatlarda ya'ni yigirma besh gradus selsiy temperatura ming vat metr kvadrat va bir yarim atmosfera holatida endi real bular bilan ishlaydigan bo'lsak mana ko'rishimiz mumkin real holatda demak quyosh elementi modul Uh, pasporti bu quyosh elementining ya'ni quyosh panelining pasporti har qanday quyosh panelini agar sotib oladigan bo'lsangiz uni orqasida yopishtirilgan shtamp ya'ni pasporti bo'ladi o'sha pasportida barcha ma'lumotlar beriladi sotib oladigan bo'lsangiz albatta uning pasportiga e'tibor bering va bu yerda uning moduli asosiy ahamiyatga ega ya'ni quyosh panelini qaysi firma ishlab chiqargan uni siz internetdan topib bemalol u haqida xarakteristikalarni olishingiz mumkin demak bu modul g ikki yuz m o'ttiz olti moduli bo'lib undagi mana ko'rishimiz mumkin tok qisqa tutash tok oltiyu o'ttiz bir amper salqir uchu ikki volt ı, maksimal tok beshyu sakson ikki amper man oltiyu o'ttiz birdan besh yu sakson ikkiga tushyapti maksimal kuchlanish o'ttiz to'rtu to'rt volt mana ko'rishimiz mumkin qirq uchu ikki voltdan o'ttiz to'rtta to'rt voltga tushyaptiva umumiy berayotgan quvvat beradigan quvvati standart holatda ikki yuz vatt endi Yenida... ishlash temperaturasi qirq besh gradusgacha ya'ni qirq besh gradus u yog'ida уже ishlashi yomonlasha boshlaydi ya'ni o'zida chiqaradigan quvvat miqdori kamayib ketadi va umumiy ming vatt ya'ni demak ikki yuz vatlikdan biz beshta quyosh panelini ketma ket ulashimiz mumkin undan u yog'iga mumkin emas endi mana standart holat deb keltirilgan bu yerda bizaga quyosh panelining yuzasi ya'ni o'lchamlari berilmagani uchun biz hozir bu yerda to'g'ridan to'g'ri quyosh elementi foydalanish koeffitsientini aniqlash imkoniyatiga ega emasmiz shuning uchun biz ikkinchi quyosh panelidan foydalanamiz bu demak quyosh panelidan o'zim uh, rasmga olganman bu urganch davlat universitetiga o'rnatilayotgan quyosh panellarining pasporti bu demak besh yuz ellik vatli quyosh paneli besh yuz ellik vatli quyosh paneli uning o'lchamlari ölçam, mana deyarli ikkiu uch metrdan biru uh, o'n uch metr oralig'i oraq o'lchamda va beriladigan toqi mana o'n uch yetmish to'qqiz amper qirq to'qqizu sakson uch volt mana maksimal tok maksimal kuchni ko'rishimiz mumkin va ishlash oralig'i bu yerda minus qirq gradusdan plyus sakson besh gradus selsiygacha va bir ming besh yuz vattgacha demak uchchalasini ketma ket holatda ulashimiz mumkin bo'ladi mana demak anhua shanxay solar energy tomonidan ishlab chiqarilgan quyosh paneli hozirda o'rnatilmoqchi demak bizda hamma parametrlar bor shulardan kelib chiqib hozir biz quyosh panelining foydalish koeffitsiyenti ya'ni samaradorligini hisoblaymiz buning uchun bizga quyidagi formulalar kerak bo'ladi demak foydalanish koeffitsiyentini forma faktorini hisoblash formulasi tepada maksimal kuchlanish va maksimal tok mahrajida kuchlanishi va qisqa tutash toki va tablitsadagi pasportdagi keltirilgan ma'lumotlardan foydalanadigan bo'lsak u holatda foydalanish i demak nima forma faktori demak nol sakkson birga teng ekanligini ko'rishimiz mumkin umumiy yuzasi demak ikki butun ellik sakkiz metr kvadrat demak bizga besh yuz ellik vatt beradigan quyosh panelining o'lchami demak ikkiyu o'nda olti taxminan ikkiyu o'nda olti metr kvadrat tashkil qiladi va uning foydalanish koeffitsiyenti demak ko'radigan bo'lsak quyosh paneli beradigan maksimal quvvat quyosh paneli berigan maksimal quvvat undan keyin quyosh panelining yuza o'lchami va quyosh panelga tushayotgan yorug'lik quvvati energiyasi yorug'lik energiyasi demak ko'paytiramiz yuz foizga demak ketdi besh yuz ellik vatt yuzasi ikki butun besh yuz sakson to'rt metr kvadrat va ming vattni qo'yamiz standart holatda unda teng yigirma biru ikki yuz sakson besh foiz demak hozirgi paytda o'zbekistonga kelib sotilib turgan quyosh panelining standart holatdagi foydalanish koeffitsiyenti yigirma bir foizdan yuqori ekan bu juda yaxshi oldinlari Aldal, keladiganlarda o'n sakkiz o'n to'qqiz foiz edi endi ikki ming yigirma uchinchi yilda eng yaxshi quyosh panellari ishlab chiqarayotgan firmalar va ular taklif qilayotgan summalar haqida bu bu yerda ma'lumotlar keltirilgan masalan san power res panasonik mana ketyapti demak jinka solar trina solar barchasining foydalanish koeffitsientlari yigirma ikkiyu sakkiz foizdan a o'n to'qqizu o'ttiz besh foizgacha mavjud demak bizga kelayotganlar yigirma bir foizdan yuqori ekanligi bu albatta ko'ngilni xotirjam qiladi demak bemalol sotib olishimiz mumkin endi bu yerda asosiy e'tibor berishimiz kerak bo'lgan joyi bor temperatura koeffitsiyenti ya'ni quyosh elementi uchun standart yigirma besh gradus selsiy belgilandimi undan uyog'iga har bir gradus uchun quyosh elementining ishlab chiqaradigan quvvati kamayib boraveradi tok va kuchlanish qiymati tushib ketadi biz o'ylaymiz bizda quyosh yuqori demak quyosh zo'r bo'lsa ishlab chiqaradigan quvvat ko'p yo'q unaqa emas quyosh elementi qachon eng yaxshi quvvat ishlab chiqaradi tushayotgan quvvat ming vatt va demak temperatura yigirma besh gradus selsiy bo'lsa agar yigirma besh gradus temperaturaga tepaga temperatura oshib ketadigan bo'lsa unda tok va kuchlanishdagi parametrlarning tushishi kuzatiladi shuning uchun termik koeffitsientga e'tibor berishimiz va termik koeffitsientni iloji boricha kichkinarog'ini tanlashimiz talab etiladi va bu yerda summalar va garantiya demak kafolat muddati yigirma besh yil barcha standartlarda faqat bittasida yigirma besh i o'n besh yil demak uni olish kerak emas qolganlarida demak narxlar bir vatt uchun demak bir kilovatt uchun o'rtacha hisoblangan demak quyosh lementi olti o'n kilovat quvvatli tizimlarni ishlab chiqarishda uchun kerak bo'ladigan summa demak siz o'n sakkiz o'n sakkiz ming yetti yuz yigirmani o'n o'n sakkiz ming yetti yuz yigirmani bo'lasiz oltiga o'shanda summasi kelib chiqadi yoki o'nga bo'lasiz yigirma ikki ming to'rt yuz qirqni o'shanda bir kilovatt uchun summa chet eldagi прямо ishlab chiqaradigan korxonalarning takliflari haqida ma'lumot olishingiz mumkin bemalol bu buni har kim o'zi hisoblab olishi mumkin biz hisob kitobni sal keyinroq amalga oshiramiz